bitta o'g'lim edingda. Kelib o'sha megachiga o'ylab olasanmi? Men bo'lsa hamma nafaqa pullarini yig'ib, ishonch do'konga kelib o'tiraman. Chunki Ishonch do'konlarimizda 8-sentyabrdan 14-sentyabrga qadar barcha tilla mahsulotlariga 30% gacha chegirmalar e'lon qilingan va tilla yoki do'konimizdagi istalgan mahsulotlarni xarid qilish orqali siz ana surprizu, mana surpriz aksiyamizning ishtirokchisiga aylanishingiz mumkin bo'ladi va har qilgan 5 million so'mdan ortiq xaridingiz uchun siz har kuni 60 kun davomida Dubayga sayohat chiptasini qo'lga kiritishingiz yoki 1,5 mingta qimmatbaho sovg'alarimizdan birini qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Aksiyamiz 5-sentyabrdan 5-noyabrga qadar davom etadi. bilib ol, men seni o'sha uylangan megajiningga hech narsa olib bermayman. Ammo shunaqa qiz tanlasang bo'lmasmidi? Men uylanib olgan o'sha megajin shu qizda. Yo'q-a? Voy, o'zim o'rgilay. O'zim aylanay. Voy, chehralaringizdan. Menga tillalardan olib berasizmi? Voy, albatta olib beraman. Chegirma ketayotgan ekan. Tanlang qizim.